Maudida bir 400 kubalik injektor motor ovozini eshiting. Voy voy voy. Monomayatnik bo'ldi, qaranglar. Bir dona bondan chiqqan, bon tarafi monomayatnik bo'ldi. 400 kuba injektor motor, rangi ham zo'r, sotganda ham yaxshi, ham bahasi ham arzon. Buni tozasi 39 million, a bizada bo'lsa 31 million. Yana eng qiziqli yeri kredit ham chiqarib beramiz. Kreditda bir dona pasport ham chiqadi yoki ishonchdan ham chiqarsa bo'ladi. Xorazm bilan Qoraqalpoqqa chiqadi. Agar boshqa viloyatlardan bo'lsangiz, dostavka qilib beramiz, lekin naqdda bo'ladi. 31 million so'm. Buni sotganda ham yaxshi, og'onda haydaganda ham yaxshi. Buni ko'rgan qizlar to'g'ri ish qilib bilasizlar. Kompot bo'ladi. Kompot bo'lib qoladi. Motori yaxshi, yurgani 2,5 ming kilometr yurib turibdi, ham elektronli tablo bo'ladi, qaranglar. Elektronli tablo bilan jihozlangan, ABS sistemli tormozlar bor. Xullas, yo'q vajni o'zi yo'q. Bir siz kamiz bunga. Bo'ldi. Shunda o'tirasiz, sizga dim yarashadi, ishonavering. O'tirasizdan haydaysiz, hazlik yoqib. Buni keyfini hech narsa bermaydi. Ina, ko'zdan 2,5 ming kilometr yurib turibdi, ina. Haqiqiy yurgani ina 2,5 ming kilometr, 2574 kilometr, 24 kilometr yurgan. Motosikl ideal, ishonavering. Ustani akkalasizmi, tekshirtirib ko'rasizmi, farqi yo'q. Ideal sostoyaniyada turibdi. Xullas, olasizdan haz etasiz. Keyin ina bunda nelar ham qo'yilgan, bokovoylari, поворотниклari bilan qo'yilgan. O'zini bokovoyi oddiy, prostoy bo'ladi. Bu ina qimmatli bokovoylar ham qo'yilgan. Ular ham inobatga olasizlar. Ish qilib normalniy tuzilgan mototsikl. Minasiz, haydaysiz, bo'ldi. Telefon podstavkalari ham qo'yilgan ina. Yo'q, o'zi yo'q, aytdim-ku, bir dona siz kamiz. Hamma narsa bor, siz yo'qdan egasi yo'q. Keyin gulishtirlar ham bundan akkuratniy Kawasaki, чистый original Kawasaki o'xshatib chiqarilgan gulishtirlari ajoyib zagonli. Motor ham sifatli motor, 8 ishchili motorini вообще garantiya. Gap bo'lishi mumkin emas. Optonni vaqtida almashtirasiz, benzinni vaqtida solasiz, yaxshisidan bo'ldi, tanaba buzilmaydi. Xullas, telefon nomerlarini havo video ostida описаниеda qoldiramiz. Telefon nomerlarini bemalol chiqib so'rayverasizlar. Bitta don narxi lekin 31 million. Nechun desa arzon baho, to'g'risi. Buni tushungan odam biladi bahosini. 31 million zo'r. Asa, sog' bo'ling, boy bo'ling. Bitta Vahşi benzer. Ne nima deyapti? Bormi og'riq? Ha, otam dedi-ku. Azim otdi bino, kelaverasizlar. Bitta like.